Assalomu alaykum, sizlar bilan yana Delsa Qahramonov. Ko'rib turganlaringizdek, Del Event'dan nima ochdik? 250 ta coinchaga mana o'ynab o'tiribmiz. Hozircha bitta g'alaba qildik. Mana endi yana bosib yuboramiz. Akkauntcha cho'tkisasi yanada. Manimcha Salahni joyiga Olaysini qo'yamiz. Давай, bosib yuboramiz. Oddiy akkauntda o'ynayapti. Shunda qolib ketsam borku, pizdes alam qiladi. Dembele qayerga ketyapti, блядь? O'zi bilmagan holda, ё-моё. Mana shu yerdan belgi beramiz. И Pedri yetolmadi, ajab qilsin. Gabriel, Ammo chatoq ketdi Gabriel. Gabriel. Qurqol qanday? Gabriel yetolmadi. Speed yo'qda yetmoqchimi? Ha Dembele, bular bizga qarshi hujumga o'tmasak, bular chatoq ketdi ular. Qopardi. Xo'sh, kimga pas berdik? Dembelega. Xo'sh, Pedribek. Xo'sh, Dembele, sichding. Kurtuva ko'tcha. Kurtuva ko't chiqdi bular. Aytdim bu ko'tdi deb. Oh, chotga oldi Akanji. Dembelega ibi. Batistuta. He, gol. Ajoyib gol. Yaxshi. Batistuta o'zi asalchada zo'rbacha. Men yaxshi bilaman, men ko't emas bu. Men o'zim shogirdim degan bacha. Bilasizlarmi shuni? Shogird zo'rsanda. Ha, ko't. Ha, Batistuta yana bitta gol kutaman sendan. Ya, Van Dijk pashol naxuy dedi. Wow, wow Gabriel. Ha, Batistuta ketding yana bitta. Ha, bacha. Ha, pashol naxuy dedi, kim bo'lsa ham. Fede Valverde, Pedri, Akanji yaxshi bacha. Chiroyli bacha sizlarda izlaysiz. Gabriel qopardi-ku. Pedri, Haaland, Kylian Mbappe. Wow, gol. Malade. O'zim o'ylay. Sizlar zo'rsizlar. Theo. Ha? Kichik pas berdi. Wow, bu gol bilaydim. Ana shu pasni to'g'rilda, ko'tlar qaysi pas bergan bo'lsa ham, hey, uni nima ko'rlar. Блядь. Attaginga qo'yamiz, prama. Ikkitani to'rttanga Kylian tushirmasak bo'lmadi chota. Haaland bilan 10 bilan ko'tni prama ayiribdi bular. 10 bilan. To'rttanga qani? Qalla kim charchadi? Menga aytsin. Jimil-yimil joyga olaysan qo'yamiz. Davay, ketdi nasib. Ha? Harom Kylian, seni bilaman men. Seni nimasan sen bilasanmi? Nima? Anavi, nima? Nima? Zo'r bachasan. O, o'zimga asalcha. Qani? Qani? Ip. Chiyorum belli. Bosinga yangan o'zaybat qiling zamontda chiqib. Ana yangamlar chiqib ketdilar. O'zim o'ylay, sizdan zo'ri yo'q. Sizdan zo'ri yo'q. Agar endi reklama ko'rmasak bo'lmaydi, men reklama ko'rmasam o'tirolmayman, chunki claim nima, chunki tanga ishlashim kerak. Dream Points'dan kanalimni tushirganman. Ko'rgan bo'lsangizlar kerak. Va reklama tugagandan keyin videoni yana qaytib olish boshlayman. Va biz reklama ko'rib bo'ldik. Bizga Miktomini kelibdi, lekin olmaymiz, chunki bizda tangalar yetarli emas. Bizda Isko bu, Iskoga ham yetarli emas. 3 soatda ishlashim mumkin. Mana kanalni olganman. Bitta desanglar qoldi, desanglar kerak emas menga. Kanalimni ko'rmoqchi bo'lsanglar, ana kanali u ana. Tibu Kurtva yaxshi, chunki reaksiyasi 96 bo'lgan buni. Va bu yerga Kylian Mbappe qo'yiladi. O'ynashga Batistuta keyin tushaverasan san, chunki gol urgandan keyin yaxshi bosasanda, chiroyli tushasan. Nasib bo'lsa yana ketdik biz. Shunday chiqsa ketsa-da bilar menga yaxshi-da bu, lekin chiqib ketmaydi-da. Qittigina azoblash kerak, keyin chiqishi mumkin, lekin meni azoblamasdan oldin men uni azoblashim kerak-da. Keyin bilmaydi, keyin besazdan biladi-da, Kylian yetolmaydi, chunki bilaman dalil isbot u yetolmasligi. Ana Marmush o'tib ketaman deydi-ku. Ibi Haaland ko'ch. Qani Kostabek qandaysiz? Ishlar zo'rmi? Tututdan qilmanglar. Fede Valverde, Haaland, Kylian kallalar chiqolmi deyman. Xiyollarmi? Odamlar Akanji borsin qanaqa. Umar Marmush kallalar Van Dijkdan o'tolmaysan desam Van Dijk pashol naxi dedi. Vindan o'tolmaysizlar hay. Mana ha, Olaysibek qandaysiz hakim oladi. Yaxshi bacha ibi. Ha ko'k kim bo'lsa ham ko'tagan zakonni ko'k. Xo'sh, u yonga tashlaymiz va Akanji bu yonga. Ashraf Hakimi Zumbidiyatga tashlab beradi. Agar bitta xato bilan gol bo'lib ketadi. Men buni bilaman, qonun bo'yan bu. Aniq bu qizlar yarim ko'k bo'ldi bu ishlar. Roma gol urdi. Qizlar bo'ldi ishlar. Bilmayman nima bo'lgan. Avtoyalayam. Voy. Shuni qizg'ar jarohatga oldirish kerak bu qizg'archani. Hali Kylian, ibi Gvardiola kim bo'lsa ham ko'tagan bu. De Bruyne'dan ololmaydi Express. Luis Diaz kallalar ko'chcha o'tdi bu. Xeol biladimi ololmaydi. Bilaman nima chunki. Mana deb gol yaxshi seyf qildi. Birinchi statischalar. Keyin ushlaylar bu kishi, ben bilaman bu kishini. Ko'tlar bu kishi zakonnigina. Achraf kimga pas berdi? Kylian sishdi uch senga. Tayyorgina oldiradi qo'yadi tamoman. Bilaman bularni biladi. Haaland. Oh, birlar. 45-daqiqada Maladis Haalandbek. Bunday qilalar-ku, bular. Achraf Hakimi ololmaydi bilaydim. Befoyda 45-daqiqa tugaydi. Men o'taman, tamom tugaydi. Ibi tugamay ekan. Di Costa yugurib chiqdi kallag'archa va half time. Xo'sh. Kimni tushirsam, Dembele kerak emas hozircha. Konde ham kerak emas. Oh. Vinijon charchabdilar-ku. Bosdilar degan. O, davay hay, men alishtirmayman bekor. Qani? Ibi Viniga o'tolmadi. Isak ko'ch, Umar Marmush, Fede Valverde, Achraf Hakimi, Amad. Ibi o'z gol bo'lib ketar. Haaland ibi ko'ch qo'ymadi. Ibi. Uch sen kallangga uraysan. Ibi Akanji janoblari. Voh, bir gavr vaziyatni, tayyor vaziyatni nima qildi bu Kilian devonabachcha? Be, qo'yinglar, nima aytdi bu? De Costa qizg'ar. Be. Astag'firullah, Isak bir gavr vaziyatga o'tdi ketdi ana уже. Voy бля. Harom Isak naftiga alahi. Nahevla bekordan bekor gol berayotgan qizil olay turman millat. Yabbana bilan. Bitta o'zim fincham qilib ko'ray ham, o'xshasa o'xshaydi, o'xshamasa ko'tagan bu harom marmush. Endi allaydi yuriydi, men bilaman bularni qoidachasini. Nana Makaya. Oh, Attı bema. Zaybal qildi bular bilat. O'tib ketib har zamonda. Nuno Mendes yugurish 99 bo'lgan bo'lsa ham yugurolmaydi qizg'ar. 83 daqiqa уже gol. Nuno Mendes olg'ay shuni. Kilian yugur harom bachchasi. O'yl agar chiqsa o'yling. Bilaydim o'lishing qizg'arni. Costa naftiga yalangan. Tepqan Nuno Mendes. Ha, qizg'ar Costa qachonlar kelgan ekan billat zaybal уже. Limoncha ha demaysan. Bitta ha demaydi, him deb. Shuncha chaqirib turibman.